Heyo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Muzalov do'stlar. Bugungi videoroligimizda sizlar bilan birgalikda obunachilar bilan drift show qilamiz. Ya'ni shu obunachilar hozirlarga qobiliyatini ko'rsatadi. Hozir do'stlar aytamiz obunachilarga 3 2 1 do'stlar. Ket drift qiladi ular. Biz ham drift qilib ko'rsatib beramiz, bular ne turibdi? Uxlayaptim. Mana shunaqa qilib xullas do'stlar drift show bo'ladi. Hamma drift qilyaptimi? Biz dronni kuzatamiz do'stlar, ularning driftini. Qaraydi. Hamma boshladi уже. Nima qiziq desanglar, ideya yo'q edi. Shu ideyani qilishga qaror qildik do'stlar. Hamma sal bundoq yig'ilibroq turishsa, negadir bilet bay bo'lib qolyapti do'stlar, mashinalar yo'q bo'lib qolib, yana paydo bo'lib, kecha ham shunaqa bo'ldi. U ancha bitta mana bundoq sizlar yaxshiroq qilib ko'rsataman. Bitta obunachimiz mana bunday ketib qolishdi, ancha yo'lchani bosib yuborishganmi bilmayman. Qara, chiroyli bo'lib turibdi. Bundoqroq qilib preyuchaga ham rasm olib qo'yish kerak. Bundoqroq qilib. Oppa do'stlar. Davay, davay, davay. Ya ulgurmadim. Ana. Xullas do'stlar, shu bugun drift show qilamiz. Ruxsatimiz bor do'stlar. Mana bitta obunachimiz turibdilar, manimcha ular menga qarayaptilar. Voh do'stlar. 712 qizi yomon ham zo'r drift qilyaptilar. Do'stlar, kirganlarnikidan o'qimanmi? 712 qizi, Salohiddin, Vor 712, ko'cha bolasi, Dist, Amir 7, King do'stlar. Qaranglar, driftlar вообще yoqyapti shularni. Menimcha bugun 500 ga prizni shularga beramiz, 712 qiziga. Ne hamma oldimda to'planib oldi, hech tushunmadim. Qaranglar, qaranglar. Aytadi-yu, bola bo'lsa sho'x bo'lsin, sho'x bo'lmasa yo'q bo'lsin deb. Men uncha drift qila olmayman do'stlar. Nastroykasi ham yo'q mashinamni. Urib olishimizga sal qolib ketdi. O'shaning uchun bir podpischikalarni ko'rib turamiz deb. Hammali oldimga to'planib olishyapti. Oh, oh, oh. Uy. Ozgincha urinma. Nima bu? Yo'q, men qilmaymiz do'stlar. Yengalardan kim kirdi? Hech kim kirmabdi. Salohiddin men tashlayaptilar. Mana shunday qilib. Ignore cancel trade. Mana shu. Oldimga to'planib olishyapti. Uy, do'stlar, bular nafaqat drift qiladi, uchib ham ketyaptilar. Lekin mana bu kir, chang bosgan vinilli mashina yomon ham yoqdi drift qilishi. Bu ham zo'r ekan. iPhone'mi? Da, iPhone. Qaranglar. Bilet Salohiddin kech qo'yib yuboraymi? Друзья tashlasa bo'ladi. Bilmayman. Biz ham bitta joy turib drift qilish menimcha qulayroq u men uchun. Qaranglar. Endi bu Muzalov do'stlar. Bundoq qilib olamiz. Hop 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 hop. Faqat men bu yo'llarga qarab ana qilmayapman-da men do'stlar. Aha, do'stlar, lekin janaqa zo'r driftchi deb o'ylamayman o'zimni. Driftchi ham deb o'ylamayman. Chunki men bularni oldida, W140 da kiribdilar, bilmadim. Drift showga W140 ne kerak? Lekin mana bunaqa mashinalarda kirish kerak do'stlar mani. Men uncha drift qilmayman, o'shaning uchun ham bunday mashinada kirdim oddiy. Shpaq, shpaq deb rasm olib qo'yamiz. Buni qaranglar, bunaqa qilamizda. Boricha ko'tarib olamiz dedi. Endi ola olamiz, qaranglar. Polni hammaga ko'rinib turibdi. Izlarni qaranglar do'stlar. Ikki kishi oldimda turishibdi, ne oldimda turishibdi bilmayman. Ag'anab ketdilar 712 qizi. Biz ana qilamiz, mana futbolda sharhlovchimi shunaqa bor-ku. Emucham oldimga qo'shilib oldi negadir. Bilmadim. Drift qilmasam ular ham qilmayapti lekin. Bitta mashina oldida aylanib drift qilib beraymi men? Shunaqa qila olardim oldin. No bu nastroyka bilan qila olamanmi, yo'qmi? Xudo biladi. Voy voy voy. Asosan подписчик lar drift qilishini ko'rib o'tirmoqchi edim, но lekin bo'lmadi. 146 qilamiz. Katta qilib. Oppa, uy, uy. Necha metrgacha? 100 metrgacha rekordim yo 300mi, 500mi shunaqa edi. E190 ni bitta joyda aylanib aylanib. O'sha 300 HP payti. Hozir rekord, voy блять. 200 nechidir ham bo'ldi. Чё-то qorong'i tushyapti, sifat ham yaxshi chiqmaydi-yu. Bo'ldi, bir ikkita rasm olib video tugatamiz do'stlar. Hammaga rahmat ko'rganinglar uchun. Ideya beringlar do'stlar, ideya yo'ligi uchun shunaqa bir qiziq bo'lmagan videolarimiz olamiz. Oh, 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 mana qaranglar. Ag'anab ketdilar. Endi rasm olmoqchi edim. Hech driftlar yomon ham yoqdi-da. Yana kim drift qilyapti? Oh, M7R dedim. Video tugadi. Hammaga rahmat, hammaga xayr, sizlar bilan Muzolov bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.